Salom do'stlar. Qanday qilib siz IELTS listeningdan 9 ball qo'lga kiritishingiz mumkin? Shaxsan o'zim IELTS listeningdan doim yuqori ball olganman, ya'ni 8.5-9.9 olishga muvaffaq bo'lganman va bu ballim umumiy ballimni ham ko'tarilishga yordam bergan. Bugungi videoda men sizga qanday qilib 9 ball olish bo'yicha o'z tavsiyalarimni beraman. Qani ketdik. Birinchi navbatda siz savol turlarini o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Chunki savol turlarini bilsangiz, har bitta savolga qanday tayyorgarlik ko'rish kerak, audioni eshitishdan oldin nimalarni bajarish kerak, nimalarga e'tibor berish kerak, shularni aniq bilib olasiz. IELTS listeningda savollar 4 ta turga bo'linadi. Turlarni umumlashtirib aytayapman. Ular gap filling savollari, ya'ni istalgan nuqtalar o'rniga so'z qo'ying degan savollar gap filling savol turkumiga kiritiladi. Multiple choice savollari, anchagina qiyinroq, ko'pgina o'quvchilarga bosh og'riq bo'ladigan savol, matching savollari, bu ham qiyin savol matching va maps diagram savollari. Ya'ni sizga xarita yoki boshqa biror suratli ma'lumot beriladi, siz esa mana shu ma'lumotni to'ldirib berishingiz kerak bo'ladi. Endi savol turlarini o'rganib olganimizdan so'ng keyingi tavsiyamni diqqatni eshiting, chunki mana shu savol turlariga qanday tayyorgarlik ko'rish kerakligini o'rgatmoqchiman. Ha, aytgancha do'stlarim, agarda siz IELTS listeningni yanada mukammalroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, IELTS listening bo'yicha video kursimga sizni tavsiya qilaman. Video kurs haqida ma'lumotlarga ega bo'lish uchun iltimos Instagram orqali men bilan bog'laning. Endi ikkinchi tavsiyam, savol turlarini bilib olganingizdan so'ng savolni audiosini tinglashdan oldin diqqat bilan o'qib chiqish kerak. Ko'pchilik o'quvchilar audioni tinglashga shoshishadi, savollarga analiz qilish uchun berilgan vaqtni behudaga o'tkazib yuborishadi, darrov audioni qo'yib olishadi. Bu narsa noto'g'ri. Chunki audiodan ham ko'ra birinchi navbatda savollarni qayta-qayta o'qib analiz qilib chiqishingiz kerak. Erinmang, mayli 5 daqiqa vaqtingiz ketsin, 10 daqiqa vaqtingiz ketsin, lekin har bitta savolni sinchiklab o'qib, gap ichida siz uchun yangi so'zlar bo'lsa, tarjima qilib, savol aynan nimani so'rayotganini tushunib olishingiz kerak. Misol uchun, gap filling savollarni, ya'ni nuqtalar o'rniga so'z qo'yish savollarini ishlayotgan bo'lsangiz, ikkita muhim bosqichni amalga oshirishingiz kerak. Ular analysis, birinchi navbatda nuqtalar bor gapni to'liq analiz qilib chiqasiz, tarjima qilib, qanday ma'lumot berilganligini o'rganib chiqasiz. Ikkinchidan prediction, ya'ni mana shu nuqtalar o'rniga qanday so'z kelishi mumkinligini taxmin qilishingiz kerak bo'ladi. Yoki ko'pchilikni qiynaydigan multiple choice savollarni olsak, multiple choice savollari ko'proq o'qishni, ko'proq tayyorgarlikni talab qiladi. Misol uchun 10 ta gap filling o'qishga 2 daqiqa vaqt yetsa, 10 ta multiple choice savolni o'qish uchun ba'zida 5-10 daqiqa ketib qoladi. Chunki multiple choice savollar ichida ma'lumot juda ham ko'p bo'ladi. Erinmasdan har bitta savolni o'qib, nima so'rayotganini topib, tarjima qilib yangi so'zlarni, variantlarni esa bir-biridan farqini topishingiz kerak bo'ladi. Ko'pincha IELTS listening savollarida savol tuzuvchilar ayyorlik qilib, variantlarni bir-biriga o'xshash qilib tuzishadi. Bu narsa atayin qilingan sizni chalg'itish uchun. Mana shu narsaga chalg'ib qolmaslik uchun savollarning javoblari o'rtasidagi, variantlar o'rtasidagi farqlarni ham topib chiqishingiz kerak bo'ladi. Agar xarita savol berilsa, albatta birinchi xaritani o'rganib chiqish kerak. Erinmasdan nima qayerda joylashgan, ko'chalarning nomi, binolarning joylashuvini o'rganib chiqishingiz kerak. O'ng tomoningizda nima bor, chap tomoningizda tomonlarni sinchiklab qarab chiqishingiz kerak bo'ladi. Matching savollarda ham xuddi shunday. Matching savollarda savolga ko'p e'tibor berilmaydi, chunki savollar baribir ham ketma-ket keladi. Ko'pincha paraphrase ham qilinmaydi. O'rniga javoblarga ko'proq sinchiklab e'tibor berish kerak. Yangi so'zlar bormi? Bu so'zlar qanday paraphrase qilinishi mumkin? Har bitta variantni boshqa variantlardan farqlari nima? Shu narsalarga e'tibor berib chiqish kerak. Mana shu tarzda savollarni javoblari bilan sinchiklab o'qib chiqsangiz, audioni tinglaganda ko'proq to'g'ri javob topasiz. Keyingi maslahatim ingliz tiliga oid emas, balkim IELTS listeningda diqqatni bir joyga jamlay olish kerak. Bu juda ham muhim ingliz tili darajangizdan ham ko'ra. Agarda xayolingizda har xil o'ylar aralash-quralash bo'lib ketgan bo'lsa, fikringizni bir nuqtaga to'play olmasangiz, siz IELTS listening savollarga javob topa olmaysiz.
Hatta ki dereceniz advanced ki ondan ham yukarıroq bo'lsa. Birinchi navbatda miyingizda xotirjamlik bo'lishi kerak va miyingiz yaxshi dam olgan bo'lishi kerak. Ko'p e'tibor beraman. Hattoki bilimi yuqori bo'lgan, yaxshi bilimli o'quvchilarim ham listening savollariga juda kam javob topishadi. Chunki shunchalik miyasida o'ylovlar ko'pki, shunchalik hamma narsa aralashib yotib, tikki fikrlarni bir joyga jamlay olishmaydi. İloji borchi IELTS listening qilayotgan paytda miyamizdagi hamma narsani o'chirib qo'yib, e'tibor bermasdan bitta nuqtaga fokus qilishimiz kerak. IELTS listening savollari bo'ldi. Audio eshitamiz bo'ldi. Chunki audio ketayotgan paytda sal biror nimani o'ylab qolsangiz, bo'ldi. Siz o'sha savolning javobini o'tkazib yubordingiz. Javobni topish uchun sizga ikkinchi imkoniyat berilmaydi. Shuning uchun ham iloji borcha diqqatni bir joyga to'play olish muhim. Uning uchun listening qilayotgan paytingizda vaqtincha bo'lsa ham endi muammolardan to'laligicha qocha olmaymiz. Hammamizning hayotimizda muammolarimiz bor. Vaqtincha bo'lsa-da tashvishlarni surib qo'yish kerak bir chetga. Fikrni bir joyga to'plash kerak. Agar juda charchagan bo'lsangiz, masalan, kechqurun kam uxlagan bo'lsangiz, listening qila olmaysiz. To'yib dam olish kerak. Tabiat qo'yniga chiqib sayr qilish kerak. O'zi hayotda siz uchun nima muhim? Listening sizga nima beradi? IELTS listening yuqori javob topsangiz, shularni yaxshilab o'ylab oling. Sizga qanday imkoniyatlar eshigini ochadi? Shularni bilib olsangiz, motivatsiyangiz ham oshib, diqqatingizni ham bir joyga to'play olasiz. Keyingi maslahatim, agarda siz IELTS listeningdan yuqori ball olmoqchi bo'lsangiz, ingliz tilini eshitishni odat qilib olishingiz kerak. Uni kun tartibingizga kiritishingiz kerak. Birinchi marta IELTS topshirganda listeningdan 8.5 ball olishga muvaffaq bo'lganman va o'ylaymanki, buning asosiy sababi imtihon topshirishimdan oldin 1 yil mobaynida tinimsiz ingliz tilida video va leksiyalarni ko'rib yurganman va bu narsa listening qobiliyatim oshishiga anchagina hissa qo'shgan. O'sha paytda coursera.org saytida video kurslari bepul bo'lardi, chunki bu sayt yaqindagina ochilgan edi, adashmasam. Hozir kurslari pullik hammasi. Mana shu bepul kurslarga a'zo bo'lib, o'z sohamga oid, qiziqishimga oid video kurslarni, video darslarni doimiy tarzda ko'rib borar edim. Ingliz tili o'qituvchilari, professorlar har xil leksiyalarni yuborishar edi, men ularni ko'rib, doim subtitr bilan ko'rardim. Subtitrni ochib qo'yib, ichidan yangi so'z chiqsa, tarjima qilib, daftarga yozib olib, o'rganishga harakat qilib yurardim. Shu narsa quloqim ingliz tiliga o'rganishiga juda katta yordam bergan. Siz ham ingliz tilini o'rganish uchun uni doimiy tinglab yurishni, audio kitoblar, har xil audiolar eshitib yurishni odat qiling. Yoki audio siz uchun zerikarli bo'lsa, video ko'ring. YouTube siz uchun katta yordamchi. YouTube'da ingliz tilida juda ham ko'p manbalar bor. Son-sanoqsiz manbalar bor. Ha, aytgancha, ingliz tilida bepul audio kitoblarni qanday topish mumkinligi haqida o'tgan safar alohida video tayyorlagandim. Mana shu linkdan o'tib, uni ham albatta ko'rib oling. Kerakli manbalarni qanday topish kerakligini o'rgatganman. Va eng so'nggi maslahatim, javoblarni ko'chirayotgan paytingizda imlo xatolarsiz yozishingiz kerak. Ko'pincha o'quvchilardan IELTS listeningdan imtihon olsam va ularning javoblarini tekshirsam, afsuski, juda ko'p xatolar spelling, ya'ni imlo xatolari bo'lib chiqadi. Imlo xatolarini inobatga olmasangiz, ko'pchilik 30 ta, kamida 26 ta, 28 ta to'g'ri javob topa oladi. Bu juda ham zo'r natija. Ammo imloviy xatolarni chiqarib tashlasangiz, javoblari, to'g'ri javoblar soni 24 ta, 22 ta, 25 ta bo'lib qoladi. Imlo xatolariga katta e'tibor beriladi. Shuning uchun ham ingliz tilida yozayotganingizda xatosiz va yozuvingiz ham tushunarli bo'lishiga e'tibor berishingiz kerak. Agarda tekshirayotgan odam yozuvingizni tushuna olmasa, to'g'ri javob bo'lsa-da sizga hech qanday ball berilmasligi mumkin. Imlo xatolarsiz yozishni o'rganish uchun sizga maslahatim, ko'proq diktant yozing ingliz tilida. Ingliz tilidagi audiolarni sikillashtirib, eshitib, nima deyotganini yozib chiqib, so'ngra mana shu audioning matni bilan tekshirib ko'ring, qanday xatolarga yo'l qo'ydingiz. Keyingi safar shu xatolarni takrorlamaslikka harakat qilishingiz kerak. Chunki qiynalib topgan javobingiz oddiy imlo xatolar tufayli nolga aylanib qolishi mumkin. Bu narsa muhim. Imlo xatolaringizga e'tibor bering.
Mana nihoyat videoning so'nggacha yetib keldik. Agar videoni oxirgacha ko'rgan bo'lsangiz, I will crack IELTS listening deb izohlarda yozib qo'ying. Ya'ni IELTS listening imtihonini zo'r ishlayman deganim. Keling bir-birimizga motivatsiya beramiz, ruhiyatimizni ko'taramiz. You will crack IELTS listening guys and write that in the comments. Videoni ko'rganingiz uchun katta rahmat. Video bo'yicha fikr va izohlaringiz bo'lsa, yozib qoldiring, o'qib javob berishga harakat qilaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr qadrdorlarim.